Assalomu alaykum bizni kutganlarga yoki tasodifan ko'rib qolganlarga. MTV da yana bola tilidan va men Ruxshona. Biz boshladik. Zajigalkanmi? Zajigalka. Unda anaqalarni yoqish mumkin. Nimalar? Anaqalarni. Anaqa sigaretdan yoqadi. Zajigalkani kim ishlatadi? Abdurahmon aqam odam ishlatmaydilar. Qirmizi olma nima degani? Qirmizi olma. Shunaqa degan qo'shuv bor. Sizni ichingizda nima bor? Ana banan bor, to'k bor, chip bor. Dum nima? Dum. Dum mushuklarda dum, kuchuklarda dum bo'ladi. Nimaga kerak shu dum? Anaqa bu dum bo'lsa o'lib qoladi. Ular chunki hayvon. Masalan, shu kuchuklarni dumi bo'ladi. Orqasida uzun narsa bu dum deyiladi. Nima qiladi shu dumni? Pastalarni haydaydi. Bir qizcha oldingizga yugurib kelib, shartta qo'lingizni ushlab, hop qilib tushlab olsa nima qilasiz? Keyin men yo'qoldi, bitta uraman. Keyin yo'qoladi. Aniq. Ko'rshapalak nima? Ko'rshapalak. U uchadi. Qayerga uchadi? Qiladi. Nimaga? Chaqadi. Nima ovqat yeydi ko'rshapalak? Chumollarni. Ovqat yerga tushib ketsa nima qilasiz? Musiga tashlab olamiz. Keyinchi? Keyin olib ketadi dem mushravosh. Keyin maduq qilib qo'yadi unda. Qirmizi olma nima degani? Qirmizi olma. Yomon olma. Nimasi yomon? Ochqagan. Zahar nima? Zahar u yomon narsa ochqagan. Ochib qo'ygan narsa zahar bo'ladimi? Ko'rshapalak nima? Nima? Javohir, burun bitsa nima qilish kerak? Nima? Bilmasmaysiz? Sumka ichida nima bor? Nima? Dum nima? Dum nima? Kecha bog'chada nima bo'ldi? Hech nima bo'lmadi. U kechuk bog'chaga bormaydi, yig'laydi, bog'cha bo'lmayman deb. Nimaga bog'chaga bormayman deb yig'laysiz? Chunki men kasalman. Kasal emassiz-ku? Sotlamanmi? Qani? Ko'rdim. Nimaga yotalyapsiz? Ko'p shirinliklarga. Mikrofonmi? Qo'shnilaringiz, voy Diyorbek bilan Umarbek uyda kimdir shunaqa qattiq yig'ladi deb telefon qilishdi. Umarbek. Nimaga? Qo'rqinchli o'yin o'ynab uxlab, qo'rqib yig'lab chiqdi-ni bir kuni. Qo'rqinchli o'yinlar ham o'ynaysizmi siz? Men o'ynayman faqat qo'rqinchli. Bolalarga qo'rqinchli o'yin o'ynash mumkinmi? Unchalik qo'rqinchli emas, lekin qo'rqinchli. Shuning uchun nima qilish kerak? Bu kelgan rulochka bilan tanga shokolad tashlab ketdi yostig'imizga. Rulochka bilan? Ha? Rulochkani nima qilasiz? Rulochkani yeydi. Aman, katta bo'lsangiz kim bo'lmoqchisiz? Katta yigit bo'lmoqchiman. Katta yigit nima ish qiladi? Bir-birimizga assalomu alaykum qilamiz. Ye, qo'yil. Kim bir-birimizga achirom, achirom qilamiz. Achirom nima degani? Achiromiki degani. Qanaqa bo'ladi achiromiki? Ruxshona paymanga domik o'rgating. Xo'p. O'tirib oling, gaplashib oling. Keyin domik o'ynaysiz, bo'ptimi? Xo'p. Muhammad Davronboy, sumkani ichida nima bor? Telefonlar turadi. Kimni sumkasida pul bilan telefonlar turadi? Hammanikida. Sizni ham sumkangiz bormi? Yo'q. Nimaga? Qiz bola emasmi? Qiz bolalar tutadimi sumkani? O'g'il bolalar tutmaydimi? Yo'q. O'g'il bolalar nima tutadi? Basetka. Bir bola oldingizga kelib, axlatini oldingizga tashlab ketsa nima qilasiz? Ichiga solib qo'yaman. Ichiga solib qo'yasiz? Kimning ichiga? Kim bu kimning ichiga? O'sha axlat tashigan bo'ladi.
Qayeringiz ko'proq og'riyapti? Oyog'im bilan belim. Nimaga? Ko'p yurib kelganim uchun. Ko'p yurib keldingizmi ko'chada? Nimaga ko'p yurdingiz? Oyim bilan adam tepaga chiqdim deb taksi to'xtatishmadi de. Oxirida mashinaga chiqdi. Sizni ichingizda nima bor? Yuragim. Yurak qayerda joylashgan? Ichimda. Ko'rsatingchi? Qayerida? Qo'lim ichida. Oshqozoningiz qayerda joylashgan? Qo'limda. Ko'rshapalak nima? Ko'rshapalak qo'lingda pa' deb chiqadi. Ovqat yerga tushib ketsa nima qilasiz? Oyoqqa tushib ketdi deyman. Kim tushirdi desalarchi? Qochib ketaman. Keyincha ketingizda yugurib yursalarchi? Barcha yo'q qoladilar. Axlat nima? Axlat musur deyishadi. Uni qayerga tashlash kerak? Axlatxonaga. Bir bola qo'lida axlat bilan yo'lda ketayotganda sizni oldingizga paqqa tashab ketsin, nima qilasiz? Abal qo'yaman musurni o'zim padesek. Hamma sizni sog'indi. Suhrob qani deb so'rashdi. Shokolad olib keldim. Shokolad olib keldingizmi? Mengami? Ikkalamizga. Ikkalamiz yeymiz, ha? Bo'pti, kelsin, 5. Xo'p, Suhrob. Sizni ichingizda nima bor? Nima bor? O'zi ichim ketib qoladi. Burni bitib qolsa nima qiladi? Ko'raladi. Shpritsda. Burnida. Burniga ya? Burniga emas, ko'tiga. Shpritsda. Burnida. Keyin burni ochilib ketadimi? Yo'q. Anaqa. Ko'jimi? Ha. Mana burnim bitdi. Qirmizi olma nima degani? Qirmizi olma. Achigan olma. Azizda bano, axlat nima? Quduq. U yoqqa hamma usundan tirsadi. Esingdami seni qiz kunlari, sovuq shamollar uchirib qollarni, sukunda biz tanishdik va bir jabolasni xohlar edik. Vaqtik tak o'tib ketayapti, sog'sinmagin hayollayim bilan seni izlayman. Bugun Toshkent City'ga bordik. Toshkent City'da nima qildingiz? Kafeda kofe ichdim. Qoyil, kofe ham ichasizmi? Булочка ham yedim. Bolalar mazza qilib kachelada uchishayotgan ekan, men ko'rdim. Siz kachel uchdingizmi? Yo'q, kachel uchmadim. Nimaga? Sizni oldikka keldim. Hozir bu yerdan chiqib qayerga borasiz? Birdan chiqib korzinkada bo'laman. Korzinkada nima qilasiz? Mana xolaga narsam olib beraman. Kim ko'proq gap eshitadi? Opa. Nimaga? Opangiz ham bormi? Ha? Orqalarini qo'lingiz hammomga qulflab olaylik. Hammomga qulflab olaylik? Ha. Nimaga? Bilmadim. Biz yugurib kelamizki, mashg'ulamiz. Shunda hammomga qulflab olaylik. Azim ishini tepaydi, ana yarimini ana qilib qo'ygan, sindirib qo'ygan. Bir qizcha oldingizga yugurib kelib, shart qo'lingizdan ushlab, xap qilib chilab olsa nima qilasiz? Ha? Xo'p, ko'rshapalak nima? Qush. Qanaqa qush u? Uchadi, qora qush. Qora. Suhrob dum nima? Dum. Dum mushini dumi. Mushiga dum nimaga kerak? Anaqa kesib tashlasa ekan dum bo'lmaydi. Qachon mushida kesmasa dum bo'lar mushida. Agar siz ham farzandingizni ko'rsatuvimizda ishtirok etishni istasangiz, unda internet sahifalarimizda bizni kuzatib boring. Xayr, salomat bo'ling.